Tuzukroq shampuninglar bormi o'zi? Hamma salonga borib sochimni yudirib ko'rdim. Sochimni yog'i chiqib, g'alati bo'lib qolyapti. Bor, yaxshi shampun bor. Nimalar deyapsiz o'zi? Shampunmi? Dodasi bor. Sochim rasvo bo'lmaydimi? Yo'q, bu Marfos shampuni. Biotinligi zo'r. Marfosni biotin shampuni sochni to'kilishini oldini oladi. Tabiiy biotin deb yozib qo'yilgan. Hidi ham мощный. Nima endi bu, sepamiz, sepamiz deb jam maqtayapsiz? Bu Marfos firmasini tema защита si soch yuvilgandan keyin fendan oldin sepiladi. Bu yengilliksa. Marfos laki ham yaxshimi o'zi? Marfos lakini nima deyapsiz? Marfos laki ham zo'r. Vau, yoqdi, juda chiroyli chiqdi. Ishingiz ustasi ekansiz. Mana. Marfos bilan hammasi zo'r.